Go'zal qizim, jannat yuzligim, qalqon o'g'lim, aqli rostligim. Men sizlar bilan faxrlanaman. Men doim sizlarni yoningizdaman va har bir qaroringizni qo'llab-quvvatlayman. Yuzlaringizdagi nur, qalbingizdagi surur, lablaringizdagi tabassum uchun dunyolarni taqdim etaman. Bir-biringizga mehrli, hurmatli, oqibatli bo'lishingizni qadrlayman. Sizlar mening hayotimsiz, baxtimsiz, borimsiz. Men ayangiz doim siz bilan birgaman.